Assalomu alaykum, Sanjirbek Uskanan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 6-may 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchog'oy mahallasidamiz. Hurmatli yigitlar, hali tanilgan yigit bo'ldi, yana mo'lov bilan tanilgan yigit. Muhammadjon, qalaysiz? Sanjirbek, qalaysiz? Kelib oldingizmi? Zo'r, chatmayapsizmi? Qani, bitta qo'lingizni olib qo'yak. Sizning qo'lingiz bilan baraka aka. Joni sog' bo'lsin. Qandaysiz endi? Loy, har doim shunaqa bo'lsin. Hurmatli yigitlar. Aka, mollar aka. Kelgan ha? Ha, 17 bosh bor bu yerda aka. Aha, 17 bosh. Ha. Xudo xolasa aka, bu bugungi narx chiqada bo'lmaydi. Yo'q, qadar arzon qilamiz. Bugun yondirasizmi? Ha, aka. Bugun aka sotish faqat maqsad. Moylovni kuchini ko'rsatar ekansan bugun. Foydani o'ylash yo'q aka. Yo'q. Dangal. Bo'ldi. Ekraningizning o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna o'qisanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsak, hurmatli yigitlar. Hozir har bitta mol tashqariga olib chiqib, yetalab o'ni paxotkalar ko'rsatiladi. Nomerlar ekranda bo'ladi. Qo'yiladigan nomerlar WhatsApp, Telegram bor. Onlayn savdo ham bo'ladi, undan tashqari. Muhammadjon, qaysi tomondan boshlaymiz uka? Endi siz tanlagan tarafdan boshlayveramiz, gap-gap. Xohlasangiz bu yerdan, xohlasangiz bu yerdan. Bu yerdan boshladik. Mana shu yerdan, shvetlardan. Videoni oxirigacha ko'ring. Avlukol, Angus i Mickey Mouse hamma-hammasidan bor. Sanjirbek aka, o'lchab qo'yaymi, achiqmasin. Bo'yigacha o'lching. Ketdi. O'lchab qo'yak. Necha? Mana aka bo'ldi. 32 mi, 33 mi? 32. 32, bu da 32. Toting. Kuragi ham kurashchilari bor aka. Bor bu qana, jonivordi, mashalloh. Ana bu qalar ekan, avtomatik. Yerga yaqin polvon mollar aka. Bugun Muhammadjon metrlar bilan chiqdi. Bir nimasi bor, jon. Aka, bugun maqsad o'zgacha. O'zgachami? Ketdimu. Mol aka, molni quritishga. Yo'q. Sotamiz. Shuna qarang. Yangi mollar kelyapti aka. Daholat, joy bo'shatishga. Molni qarang, ha. Demak, joy bo'shatishga bo'lsa ulgurishga. O'ta qalin. Bosish kerak. Nech pul pulini ayting. Oma obunachilarga bitta gapda gap. Pulini aytishdan oldin aytib qo'y. Keyingi safar shunaqasi keladimi deb, o'sha mollardan bormi deb so'rasak, keyingi safar bo'lmay qolishi mumkin. Yo'q, bugun faqat bugun o'ylaymiz. Bugun boshqacha bo'ladi-da. Pulini aytmadingiz-a, 4 ta 5 ta. Pulini aytaman aka hozir. Toting. Mana shu 3 tasini bitta aytaman. Yaxshi, buni ham o'lching. 4 tasini aytay aka. 4 tasini juq qilib-a. Buni bo'yi bir xil chiqsa kerak, kasroq chiqar aka. 30 degani o'shani. Bo'ldi, 30. Yechib beringchi, rahmatullah. Tayyor qilib turaman mana. Tayyor qilib turaman. Tayyor qilib turaman. Qaytib kelishimga. Hojatlar yo'q. Zang, kuni issiq, ekran qizib ketadi. Yuyana bo'lmasa. Ana bo'lmasa. Ana bo'lmasa. Foting. Ay, jonim. Foting. Ay. Foting. Ay, jonim. Ana, to'xtadi va nihoyat. Ana aka. Buqa. Oldi qarang. Limuzinmi bu? Qirg'izistonning shvetimi? Buni qarang. O'zlar qo'yishaveradi, nima desa. Qomati aka limuzinga o'xshaydi. Oma Qirg'izistonni shvetidan. Bashara Avlukol totadi deng. Ha. Ana jonivor. Molni qarang. Gaz uzunidan olaman deganiga aka. Xohlasa bo'yinchi qilinadi, na? Ha. Uni qarang. O'ta bo'yinli bo'ladi. Bo'l totoring. Ko'rini qolsa bo'ldi mana shu yerda. Deb buqa chiqib turib, to'xtab holatni ko'rsatib qo'ysa bo'ldi. Bu yomon sakradi. Ha, xolas. So'rayapti hamma yo'qni. Omon ekan-da bu. Mana mana shu yerdan olib kirib ketdim o'zingiz. Hoji Akbar, shular. Yechib beraman. Davay, mana bu yer. Buni toting. Yaxshi, hurmatli yigitlar, bitta-bitta iloji bo'lsa-chi, vaqtimiz cho'zilib qolishi mumkin, lekin hammasini iloji bo'lsa ko'rsatamiz, hurmatli aka ko'rasizlar. Sanjirbek aka, 3-chi mol chiqyapti mana. 3-chi mol chiqyapti, nomerlab ketadigan bo'lsa 3-chi mol chiqyapti, hurmatli aka ko'rasizlar. 3-chisi. Bu xolos mana uni qarang. Ko'kdagi jonivor. Mashalloh. O'ta qalin mol. Buni qarang, bunda o'sha. Buni ko'ryapsizmi aka? Buqani. Buqamiz ham buqa deyapti-ku aka. Yaxshi. Bo'ylari shu 1.28 aka. 1.28, 1.30 atrofi. Noto'ring buni ham. 1 sant, 2 sant, uyoq, buyoq bo'ladi-da. To'rttasini bitta aytaman deyapsa. To'rttasini bitta qilib aytamiz aka mana. Bo'ldi, xudo xolasi. Chiroyli qaytsangiz bo'ldi bizga narxni. O'ta boshqacha bo'ladi. Bu faqat duo qilsin, xudo xolasi sizni. O'ta bo'lakcha bo'ladi aka, hozir narxlar. Bo'ldi. Toting. To'qolmi bu? To'qol, to'qol. To'qolidan boqaman degan kelganlarimizga. Kalidan boqaman deganiga aka mana. Kaldi men. Bu ko'pchilik aka klassik ko'ynik deb qoladi. Bo'ldi, bo'ldi aka. To'qolding. To'qolidan mana. Mana aka molni qarang. O'zim kal ko'nglim nozik deyishmasin yana. Kim? Sanjirbek aka, bu mollar yana to'g'risini aytgan yaxshi, bu mollar bor-ku. Aha. Yeb ichganlar ko'rildi. Sinovdan ko'rilgan, o'tgan mollar. Aha. Uzil kelsalar hali yangi mol bo'lsa sinashga berasanmi deb, sen o'zing ham ko'rganing yo'q degan savol javob bo'ladi aka bu yerda. Bo'ldi. Bizning mollar sinovdan o'tgan. Syomkadaman, qilib olaman.
Sınavda ötken 100% mağalı karan. Gezi uzun. Yaşın her zaten. Ne çıkıp pulun aytin yendi bulandı. Törelersin bitti yetemen yendi. Sancar Bey'e kirgiz. Aytin. Soruydu ankı beteye mi ya boleydu ankı beteye mi? Boleydu ankı beteye mi? Evet soruydu ankı beteye mi? Soruydu ankı beteye mi? Soruydu ankı beteye mi? Urmaydı mağazına. Aytin. Soruydu ankı beteye mi? Törelersin bir şeyde 16.800'den kemi bu. Kemi bu. Ha. Magazin boha bosa boshqacha bo'ladi adamı. Magazin boha aytingchi. Magazin boha aka bir joyga bo'lsa to'ralasi. 16 yamdan ketdi aka. Endi o'zi ozgina yaqinlatib aytilyapti-da bizda bilasiz-ku. Bo'ldi. Qo'ygan suda bo'ldi shular qizil deychi. Yana xayri ham bor aka buni. Yana xayri ham beriladi, ha. O'tib ham beriladi. Qani qizil. Mana aka. Hacho ana bor. Hamnaqasan boqaman degan yuklarni. Gövdeni karan. Uzun olsaydı. Hoca kibar, üçlep dur şunu. Mallı karan. Ye bir çare başkası zor. Bitti ölçep koyan şeydi ha? Boyun ölçep koyan şeydi de. Şimdi köpçülük ölçeme yapsan diye varışı mümkün de. Ana bu kadar. Kedi. Biri 20 etti mi? Biri 20 etti, biri 20 altı. Bir sent uyak bir uyak. Tatin. Sen Cerbek'e kırk zor oraya. Kırk zor oraya. Nöbet takısı niye çıktın? Neşte sen ait ters. Beşinci kulun eke? Kırk yaptı. Tört tasını bir takviye etmemiz lazım. Tört tasını bir takviye ettiler. Yaşşı. Optimiga cüda arzun bu kadar da hazır. Optimiga. Ahkada da ya. Ha. Böyle. Ahkada ne kutuyla okudum. Hatta gel. Ege bitti cüge olamayın de gel. Kullanımız gel. En çekine pul yutu olardı. Ege bir iki tonla emez. Bir yem tonla aşırak. Yemi münek etken de bu kalatı da. Maşallah. Bu? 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 Çerçevim çıktı diye yaptı. Yok he. Ha. Sınavda ötken mal ege. Çerçevler çıkıp aldı. Mal aldı karan. Gezi uzun. Boyu var nispeten. Boyuları hem şu 1.24, 1.23 çıkıp olsa gerek. Oldu, bağlayın. Tötte geytemen dedi, bu ne mi? Tötte ası geytemiz. Onlar donala basa ne mi buladı? Heysiler. Bulandı. Donala basa ki, iki tasının arası böyle çarak. Aha. İki tasının ki arzar rak. Oldu. Uyak bir uyak buladı da şimdi. Kelişilerde, dola mı? Hala yeterdi, yok. Beş kol beri vermez. Şimdi de uyak bir uyak buladı. Tatin. Hiç kimde etkeni bulmaydı ki. Ne yapayım? Ana Sancar Bey'e gel. Maşallah. Oyağı yakın rok, yeri bağırma ola ki. Göçtü köp kılıyordu ki. Doğ kalırsa. Boynunu karın, ota kalın. Arkalarını kusutuydu. Kukreyle kusut koyu canı vardı. Ne kusutuydu. Bunu on kadar iki. Wow. Allah karın. Kurek çıkanım atı hala bu ha? Kurekini bilmem, açıp görmek bu. Kurek yok ki, ben hiç görmedim. Hani? 8-sini çıkardı onlar için. 8-ci bu ka. Yeah. Nömürle nömürle gitmeyi isme çikolu yaptı. Bu oldu bu oldu. Ahır da sene ben koyulu oran. Ye. Yeah. Yetme yapsız o. He yani şagit yaşlık kılı yaptı o uyağı hake. Mene hake. Tursan digen hake. Arkala kerefkeler git bu bilsin. Bak. Mallı karan. Bakot hake bu mallar ence. O da o kadar. O da mı? Mallı karan. Bu kanı kadar bu kanı canı var. Törtüncüsü. Sence bir keş o. Törtüncüsü mü? Hı. Yapın şimdi pulun törtüncüsü olsa. Törü oğa şimdi bitti baha koyalım Sence bir keş. Törü lazım bir cöke oysa bağırı Sence bir keş. 15 milyondan ben sattım. 15 milyondan. Kemiyen var ötü ben veremez yine. O? İlham Eken kaçtı. İlham Eken bugün de İlham Eken kapı. Cüda arzdan kovarardı yani. Şu yok da. Bu sefer geçip gittik yani. Yengi mallar keke. Böyle bat tatın. 15 milyondan. Ha. Kemiyen var yine. Ha heyri var heyri. Bu oldu. Ötü verirler. Soğudası özün kolu da. Soğudasını... Soğudasını kılı uğrattı. Ben soğuda kovalı attı. Bozada yürgen insan da apkese. Mal çünkü insan da apkese. Tez de iş biterdi. Bozada yürgen adam da apkese tez iş biterdi. Eke. Top o da adam. Mal çünnette. Dehkan ekelerini de dehkan yamanlar şartmaz. Çünmeken adam 12 milyon soru etti bunu ki. Bozada yürgen adam hiç yok öntür öntür yani bereydiydi. Ezgilemeydi değil mi akşamını da? İşimiz tez biterdi değil mi? Ha. Nehne olanı bilerdi. Tille yapsız. Bana bana mallı karan. Mallı karan. Bunlar ne iştasını ayıtlar? Üç tasi gel mi? Bunlar üç ölesini bitti yitemiz. Sence bir iken. Bana mı? Canım var. Balon kaçtı. Bu var. Şi yelkes hoşul gel mi bunu ha? Yelkes zor eke. Yetiyen belent mal. Sence bir iken bu. Bana karan. Bana karan. Canım var. Canım var. Kalın mallar. Bunlar da eke. Turay turay bahmeydi. Üç ayda teyir olardı bu malı. Üç ayda. Tatın. Kiyingisi çıkardı. Hani nöbettekisini çıkardı. Bu yam otak alanı. Bu ne çivi oldu şimdi? 9 mu? 9 inçisi. 11'de şüvetimiz var. Kırgızistan'ın bu kolardan. Bu oldu.
uyog'i Angus, Ablukulga gibirit, Simental. Ana bo'lsa. Kumaus deganlari bor ekan. Ko'krakni qarang aka. Molni qarang. Jonivat. Molni qarang. Yelkasi yomon ochilgan ularni ham, a? Sanjarbek aka, endi bitta ish qilamiz. Tabbiy. 3 tayaga yetaman deb odashibman-da men. Aha. Bitta molim kichiroq ekan. Nariga? Ha. Aha. 2 tayaga yetayman, a? Ikkalasiga ayting. Endi bitta kichinasini qo'shib qo'yib degan gap bo'lmasin deyman-da. Bo'ldi. Ikkalasi aka, bo'ladigan narxi 29 million aka, ozgina xayri bor. Ko'p emas, ozgina o'tib beriladi. Ha. Endi mana bu molning narxini bor-ku. Aha. Juda arzon bo'ladi, 13 kami bor. O'tib ham beriladi. 13 million kami bor. Ha. Yechinchi bitta. Mana molni bir yechib ko'rsatib qo'yaman. Bitta bog'lab qo'ysiz bo'ladi. Molam xafa bo'lib qolmasin, meni yechmadi deb. U ham to'g'ri. Mana molni qarang. Mana. 13 million kami bor. 13 million xayriga o'tib beriladi. Bugun haqiqatdan ilhom olganman, o'rniga ilhomingiz kelyapti sizda. Ha, molni qarang, molam o'ta boshqacha molda. Bugun mo'ylov kuchini ko'rsatyapti. Ha, mo'ylovi ham aka g'animat, g'animat o'p qoldi, mo'ylov ham olinadi endi. O'sib ketdi o'zi. Yaxshi bo'ladi. Endi degan joyiga keldik endi. Endi Sanjarbek aka. Mashlab bitdi. Buyog'ini yetmay turaylik. Bag'ini bitta narx etaylik. Nechta bular? 11 bosh aka. 11 boshni bitta keltiringchi. 11 boshda aka 1 boshdan ko'rib chiqildi. Aha. Bo'ylari shu, mana misolchi, mana ular 120 chiqadi-da, 120. Eng kichnasi ham 118 chiqadi. Bular aka bir joyga olaman degan odam bo'lsa aka, hammasini bir joyga olaman desa 15 milliondan kami bor. O'tib beriladi, ha. Bu 15 million aka deb oyoqni ikkita bitta oyoqni ikkita alinaqi bo'lsa shu aka, behijob. Kalkulyatorni olay-a? Kalkulyatorni olasizmi, olmaysizmi, menga farqi yo'q aka. Bugun aytayapman, men bugun mol sotaman faqat aka. Bugun boshqachasi. Yo'q, mol aka, bugun sotish kerak molni. Meni mollar foydasi aka, yangi mol kelyapti-da, mollar joyida bo'shatib tayyor qilib qo'yish kerak, mol ko'p kelyapti. 159 millionga dis ketaveradigan ana. Nechi pul bo'ladi unda? Bilmasam, menga farqi yo'q dedingiz-ku. Iya. Men so'radim sizdan. Ne qilaylik, Sanjarbek aka, masalan, 15 million emas. Hmm. Ne qarang. 15 million 700 dan aka, 3 million bor, 3 million 300. Ya. Ya. Nima deyapsiz? Men qarang, 14 million 700 dan qilib yubordim aka. 3 million, ey, bu aytib turgan gap aka, ona bola pul o'tib beryapman. 3 million 300 ming so'm aka, 13 ta molni o'tib beryapti. Hozirgilarsiz kino qilyapti-da, to'g'ri, kinoga o'xshab qolyapti. Undan yoki beraman yoki yo'q. Shu. Endi siz aytgan narsani men hisoblab ko'rganim yo'q-da, ya hisoblab ko'raymi? Ha? Telefonni ber. Mana, mana, to'xtat, to'xtat, to'xtat. Ko'rsatib qo'y. Telefonni ham beravering, bo'ldi. Men o'zim telefonim yaxshida ekan. Siz telefon olsa tushunmay qolaman-da men. Mana qimmat telefon ishlatib o'rganmaganmiz ekan. Nech pul dedingiz? 159 million. Xolosi bu 158. 159 million. 11 ga bo'ling. Bo'lamiz 11 ga. Yo, aka, jinday to'g'ri kelmay qolar ekan. Nima? Qanchadan tushyapti? 14 million 450 mingdan tushyapti-da. 450 mingdanmi? Ha. Endi tiyillarni aytmadim aka. Bo'plapmanmi? Ne aka? Qanday? Menga qarang. Sizning gapingiz aka, yerda qolguncha aka, shaytonni bo'yni yerga uzilsin dedi. Menga qarang. Sotaman men shu pulga. Bor baraka ana. Joni sog' bo'lsin. Ammo aka, buning narxi boshqa joyda bo'lmaydi, ammo. Gapdangal. Shular bir joyga olsa aka, dastavka qilib beriladi. Eshitdinglar, hurmatli akalar, mollarni o'zingizlar xohlasanglar kelib ko'rib olinglar. Xohlasanglar, ammo onlayn olinglar. Sanjarbek aka, bitta gap beda bor-ku. Hop. Bitta gap hozir aka, bu ishni ko'rib, bular rozi kelishib oldi deb o'ylasa kerak obunachilar. Ammo uni aka tepadan odam ko'rinib turibdi. Ko'rib turibdi, tepadan xudo ko'rib turibdi uni. Albatta. Endi hali kelishib ish qilingan yo'q bu yerda. O'zi ko'pchilik men xarakterim biladi ham. Prosta aka, beda bor-ku. Men aytdim boshida. Molni foydasi qiziqtirmaydi menga, deyapti. Yo'q-a? Bugun faqat mol sotish masalasi. Bugun joy bo'lsa so'z bo'ldi. Ha. Bu yoqni bo'shating. Siz aytgan pulga aka baraka. Ketdi, davay. Bo'shating. Qani birinchisini chiqarayapsiz-chi, masalan? 300 yetadimi? 300 yetadi aka bunga. Mana Sanjarbek aka. Chiqchi bitta. Tuxumbosh deganlari mana. Rasa yembop aka. Xolosa. Molni qarang. Mashalloh. Bu qo'yga nechchi deysizlar akalar? Pulini gapiring-chi. Buni pulo Sanjarbek aka, endi 18 million kami bor, xayri bor, o'tib beriladi. Xayrini so'rab olishyapsizmi? Xayrini so'rab oladi aka. Bog'lang. Mol o'ta qattiq yedi ekan, yeyishini ko'rdim aka. Ustiga ko'p ko'rsatsangiz ham.
Toting, angus chiqaring. Angusni yechib bering-chi, angusni. Buni qarang, angusni. Vau. Buni yelkani qarang. Orqani qarang-da. Sanjarbek aka? Bolabek. Endi to'g'risini aytgan yaxshi-da. Aha. Bu 100 ga 100 mi, yo 1000 ga 1000 mi bu mol? 1000 ga 200 ga 1000 ga 800. Molni qarang. Shundan ortiq bo'lmasa kerak deyman-da. Ko'r janavar. Molni qarang. Nech puliga ketdi bu? Shu tonnali bo'ladigan aka. Aytingchi. 19 millionga aka qo'shib beradi, sotiladi aka. 20 million deb ushlab turmayman men bu molni. 1000 ga 1000 emas, 800 ga 800 demapman unda. 20 million kami bor aka. 19 ustiga yuradi aka, o'tib beraman. 20 dan o'tib beraman. Kami bor. Ha, 19 millionga qo'shib beradi oma. Molni qarang. 19 o'ziga kelsa-chi. O'ziga aka, jinda to'g'ri kelmay qoladi buni o'zida. To'g'ri keladi, nima kelmaydi. Hozgina yuradi beraman aka. Bog'ling. Buqani ko'ryapsizlarmi, hurmatli akalar? Yoraman deyapti, jonivor. Mashalloh. O'ta qattiq yedi ekan, keyin uruqqa ham aka juda zo'r ekan bu mol. Molni qarang. Ana buqa. Buqani ikki mag'iz berman ekan. Endi men yaxshi ko'rgan buqalardan bittasi chiqyapti. Ikki mag'iz. Ana ikki mag'iz. Sanjarbek aka. Ana qarang, chiqishdi. Kecha kuni ham chiqdi-yu, 1 tonna 250 kg chiqibdi, ko'rdingizmi? Xorazmdanmi? Nikumavs. Xorazm yuklarda 3 tonna chiqdi desam, seriyozmi? Ishonadi odam ha? Xorazm yuklar boqadi. Xorazmliklar rosa yaxshi boqadi. Xorazmga borib 6 oy yashab kelishim kerak o'sha yerda. Bularda mol boqadigan inson bilan. O'rganib kelish kerak, qanday boqadi ular? Qancha boqadi? Nima bilan boqadi? Qanaqa mehr beradi? Xorazmga keladimiz-a? Bu qona qarang. Sanjarbek aka ikkalasi gapda jup aytaveray-a. Ikkalasiga naqa aytmabsiz-u? Iya. Ular halina qolib qolyapti, saqov bo'l. Juplab ham aytib qo'yaman bu ikkalasini. Juplab aytib qo'yingda. Ha. Mana 18 million o'tib beraman deyildi aka. Unisi 20 million kam bor deyildi. Ikkalasini qo'shsak aka 39 million bo'ladi. Aha. 38 million bo'lar ekan aka. 38. Aka, mayli aka, bizdan ketsa ketsin aka, 1 million so'm kam beraversin. 37 ga aka bor aka. 36 ga ham ketib qo'yish mumkin. Endi aka, ozgina o'tib beraman baribir. Bo'pti, hech kim aytgan yo'q. 37 deb aka 37 ga sotmaydi hech kim. Buni sherigini olib chiqing. Sherigi bilan asa bir-biriga tushadigan jonivorlar. Qani? Totingda. Beringchi. Mana ana qarang endi. Kallalarni qarang. O'ta yuvoshidan aka. Molni qarang. O'ta qolin. Bu angus sotib olibdi bu, ha? Ha, aka qo'polligini qarang. Jonivor kallalarni qarang uni. Bu qani? Ularni yeyishini ko'rgan odam aka uzil kesa sotqisi kelmaydi ekan. Nimaga? Yeyish o'ta qattiq ekan molda aka. Chempion mollar ekan. Chempion bo'lsin-da. Bog'ling. Yeyishi zo'r ekan. Ikkalasiga necha pul deysan, Muhammadjon? Ikkalasiga aka juda arzon aytaman hozir. Bitta aytingchi arzon qilib. Ikkalasiga bo'laydan aka aytib qolaymi, Sanjarbek aka? Ikkala molimiz aka 17 yarimdan aka bor aka. Ketdi. Ketaveradi. Ketdi aka. Vodiy bo'ylab dastavkasi tekin. Toshkentga ham yetkazib beraman ikkitasini aka. U yog'iga bo'lsa ikkita olganga endi ozgina qo'shiladi-da. Bo'ldi. Hozir aka. Oxirgisini bitta yechamiz. Keyin sementalcha ham bor-a? Ha, sementalcha bor aka. Eng puli arzoni aka. Bo'ldi. Toshkentlik bitta aka zakaz beradi agar hali olga yo'q bo'lsa beradi. Bu yog'i lekin yerga yaqin go'sht oldidan boqaman degan aka ko'ladimizga mana. Xudo xolasa. Ko'proq aka angusga totgan variant. Yelkani qarang, yelkani. Tez-tez ko'rsatib ekran qizib ketyapti quyoshda. Qovoqlari ham aka. Delvoymi? Ha. Qovoqlari ham juda qovoqli mollar. Bo'ldi bog'ling. Jonivor. Necha pul aytasiz bunga, Muhammadjon? Bu 17 million kami bor. Kami bor. 16,5 million aka, hayriga o'tib beraman. Ana bu. Ey, Muhammadjon. Hayriga o'tib beraman aka. Ha? 16,5 million hayriga o'tib beraman. Ikkalasi necha pul o'ydingiz? Bu ikkalasi 17,5 dan kami bor dedi aka. 35 ga? Yo'q, bunday qilaylik. Sanjarbek aka, bitta gap qilaylik, tabiiyda. Aha. Hali molni maqtash emas aka, mollarim kelib ko'rib olaveraman, mollar arziydi aka. Beshalasiga bitta baho qo'yayman aka. Aytingchi bitta beshalasiga. Beshalasiga aka, qo'yuq suyuq aka. 17,5 dan aka men sotdim aka. Bo'laveradimi? Bo'ldi. Ya qimmatlik qilaman. Kami bor. Kami bor ana. Bu ana. Yana nima kerak endi aka? Menga 17,5 dan kami bor aka. Bunosiga nima deymiz? Bunisiga otim bilan tuya bo'larmidi aka? Juda arzon bo'ladi bu hozir. Otim bilan tuya bo'lolmaydi baribir. Molni bir yechib ko'rsatib qo'yaylik yurishlarini. Molni qarang. Otim bilan tuya bo'lsa haligiga o'xshab eshak yo'q qiladi. Hachirga o'xshab a? Ha. Molni qarang. Achchiq. Ya bittasi bor, shunga o'xshab qoladi. Sanjarbek aka, 3 ta 4 ta novvasi bor odam bor-u? Aha.
Haligi mollarning qoldig'ini yeb turgan mana shu molni olsa adashmaydi. Pochog'ini ham? Ha, agar birorta bor aka. Oxiridan nush qolib ketsa, chiqindi chiqaradigan bo'lsa, molni borib o'zim olib kelaveraman. Gap yo'q. Bu uzr kasal aka, oxirni yalagancha to'xtab turmaydi, yalab qo'yadi. O'ta xora ekan bu mol. Puli nech pul endi? Puli ham aka juda ajoyib. Puli ham 12 million kami bor. U hali 13, 12 yarim yo'q. Mahammadjon, bugun sizdan ancha xursand bo'ldim, bog'lavering. Xohlasa mollarni narxlarni zo'r qilishdi. Yana kimga qanaqa bilmayman, lekin narxlar haqiqatdan bugun maqsad o'ta qattiq sotish bo'pti. Jonivordi, buqalarni narxlarni eshitdinglar. Lekin ancha o'zim ham mazza qildim, issiqda bo'lsa ham buqalarni narxlarni yondirdim. Mahammadjon, sizga kattakon rahmat. Yo'q, hali voy, buni tugatmay turaman. Men buni ular yana tushirmoqchi bo'lib turibman hozir bu yerda. Ha, hozir men o'ylab qarasam aka, yana tushirib borsam aytinchi? Voy, mana anguslarni bor aka. Aha. Voy, mana ularning narxini aytdim aka 17.5 dandan o'tib beraman deb. Men qarang, beshalasini bir joyga olsa boru. Aha. 17 milliondan men sotdim aka. 17 million. Ha, mana aka 20 millionlik molim ichida ketyapti. Ketaveradi. Ha. Faqat hammasini bitta olish kerak. Bitta olsa. Beshalasini bitta olish kerak. O'zbekiston qaytgacha dastavka qilib berasiz. Endi aka dastavkam uzoqqa qilinmayman. Nimaga desam, bu yog'i aka o'zi yengil bo'lib ketdi-da bu yog'i. Kelishasiz. Dastavkasiga aka misolchun, Samarqandga aka 1 million pul bilan yetib boradi-da bular. 50-50 o'ynayveraman aka. Endi palon joyga qilib beraman deb turib, pulini qimmat etib qo'ygan yo'q aka. Xorazmlik akalar ham xafa bo'lmas aka. U aka ham aka kelishib beraveradi. U yo'l kirasi hech qancha bo'lmaydi. Bo'ldi. Eshitdinglar, hurmatli yuklar, bugun Mahammadjon Puchug'oyni popullatdi. YouTube pashta egalladi desak ham bo'ladi. Sanjarbek aka, keyin yana bitta gap keldi-da. Aha. Yo'q, 11 million pulim bor, ukaxonim. Undan oshiq pulim yo'q desam, sementalni ham berib yuboraman aka. Semental ham ketaveradi. Ha. Keyin yana bitta gap aka, Toshkentga dastavka ham qilib beraman uni. Bugun nima bo'lyapti sizga? Aka, bugun borib mol sotish bo'lyapti aka. Yo'q. Ha, u haliga buni ushlab turish kerak yo'q aka. Bugun bozorda sotaman aka. Bozorda shunday uyga olib kelib qo'yaldingizmi? Ha aka, men qarangda. Hali shashlikka, asal choyga qolmasin, shakar choyga qolsin aka, yetadi bizga. Mashalloh. Hali kam-kam xoram, hamisha xoram aka. Toma-toma daryo bo'lardi, yo'q aka. Yo'q, nimalar chiqdi? Bizga jinda-jinda aka, ozgina-ozgina foyda qilsa yetadi aka. Hali tez kelib qolsa boru. Endi hammani ham bunday kuzatsangiz, tez kelgan narsa tez ketib qoladi. Bizga sekin-sekin kelaversin aka. Ammo hamisha kelib tursin. To'p qolmasin-da, do'p qayta to'p olasiz. Do'pini aka hojidan olib kelganda aka. Mashalloh. Tabarak. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Bugun mana va sherak ham qo'shim orzan qilay dedi-da bu qo'shni. O'zi bu Qashqadaryoriq klient bor ekan. Aha. Videoni tashla deb ertalab rosa alaqa qildi, tashlanmadi aka. Bugun ko'rishadi. Ha, keyin tashladim. U aka naqa kirga yo'q, telefon qilsak olishmadi. Hozir ko'rsa o'zi hammasini jo'nat deydi. Bu akaga bitta lak bosib qo'ysa bo'ldi. Chiraylar kommentariyaga yozib meni oldim deb qo'ysa bo'ldi. Rahmat Muhammadjon. Bo'ldi aka. Qachmang. Ko'pga bersa, hamma qatorga bizga ham berasan aka. Hammamizga bersin. Rahmat, sog' bo'linglar. Bo'ldi.